Ichki ishlar organlarining yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari oldiga qo'yilgan muhim vazifalardan biri hududlardagi ta'lim muassasalari bilan muntazam ravishda hamkorlik olib borish va o'quvchilar o'rtasida profilaktik tadbirlarni o'tkazishdan iborat. Uyji tumanida joylashgan 6-o'rta maktabda yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilgan ana shunday uchrashuvdan so'ng ta'lim muassasasi o'quvchilari o'zlari uchun tegishli xulosa chiqarganliklarini ta'kidlashdi. Afsuski, oradan bir necha kun o'tib, aynan mazkur maktabning 9-sinf o'quvchisi og'ir oqibatli yo'l transport hodisasiga sabab bo'ldi. Joriy yilning 8-oktyabr kuni soat 15:00 R-263-3 aylanma yo'lining 7-kilometrida Uchi tumani Oqtosh mahallasi hududida otasiga tegishli Nexia rusumli 50D 577 EA davlat raqam belgili avtomashinani tegishli hujjatlarsiz boshqarib borayotgan 2007-yilda tug'ilgan voyaga yetmagan shaxs harakat xavfsizligini ta'minlay olmay qarama-qarshi yo'nalishga chiqib ketadi. Xuddi shu payt yo'lning ikkinchi qismida o'z yo'nalishida kelayotgan Matiz rusumli 50A 983 LA davlat raqam belgili avtomashinasi bilan to'qnashuv sodir etadi. Oqibatda Matizda yo'lovchi sifatida harakatlanayotgan 1998-yilda tug'ilgan fuqaro voqea joyida vafot etgan. Ikki avtomashinaning haydovchilari ham tan jarohati olib shifoxonaga yuborilgan. Sodir bo'lgan ayanchli yo'l transport hodisasi yuzasidan Namangan viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ullari tomonidan muhokama yig'ilishi o'tkazilib, bu kabi holatlarning yuzaga kelishiga sabab bo'lgan asosiy omillar tahlil qilindi. Joriy yilning 8-oktyabr kuni 3 tumani da joylashgan 6-sonli maktab 9-sinf o'quvchisi uydagi otasiga tegishli bo'lgan Nexia rusumli transport vositasini ota-onasini so'roqsiz haydab chiqib ketib, uychi aylanma yo'lida harakatlanib ketayotgan vaqtida ro'parasidan kelayotgan Matiz rusumli transport vositasi bilan yo'l transport hodisasi sodir etgan. Ushbu yo'l transport hodisasida Matiz rusumli transport vositasi ichida yo'lovchi sifatida kelayotgan bir fuqaro vafot etgan hamda ushbu Nexia'da ikkita yo'lovchisi bilan haydovchisi hamda Matiz rusumli transport vositasini haydovchisi uchala fuqaro tan jarohati olib markaziy shifoxonaga yotqizilgan, hozirgi kunda davolanish ishlarini olib boryapti. Shu 6-sonli maktabi 9-sinf o'quvchilari va undan katta bo'lgan maktab o'quvchilarini ota-onalarini yig'ib birgalikda yig'ilish sayyor yig'ilish o'tkazib, bu yerda yana bir bor yo'l harakati qoidalariga rioya qilish to'g'risida, yana bir bor yo'l transport hodisalarini sababchilari bo'lmasligi to'g'risida targ'ibot tashviqot ishlari olib bordik. Bundan keyin bu targ'ibot ishlari davom ettiriladi. Maktab rahbariyati va ota-onalarga farzandlarini nazoratsiz qoldirmaslik, haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmaguncha aslo avtomashina boshqarishga yo'l qo'ymaslik bo'yicha ogohlantirildi. Sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.